Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Qo'y media kanali. Bugungi roligimizda sizlar bilan Sketchware dasturi yordamida brauzer dasturini yaratishni o'rganamiz. Video yoqsa yoqmasa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Demak, biz boshladik. Lost in your maze, stuck in your gate. I'm not
Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.